Instagramda video reels ko'rib o'tirganingizda birdan man chiqib qoldim, ha. Bu bejizga emas. Keling, vaqtingiz bo'lsa, bir pas gaplashaylik. Telefonlar jiringlamay qo'ydi, to'g'rimi? Hech kim hol so'ramay qo'ydi. Qalaysiz, charchamayapsizmi? Sog' salomatmisiz? Bunisiga ham diqqat bo'lma, bunisi ham o'tib ketadi. Hech narsaga e'tibor berma. Hech kimga hech narsani tushuntirma. Hech kimga hech narsani isbotlash shart emas. И siz hammaga yoqishingiz ham shart emas. Sababi siz 100 dollar emaski hammaga yoqadiganda, sizni hayotingiz bitta. Kim nima desa desin. O'zingizni bilganingizdan qolmay o'sha yo'lingizda davom etaverasiz. Allohga oson, hammasi yaxshilikka bo'ladi, Xudo xolasa. Salomat bo'ling. Ozgina vaqtingizni oldim, zo'r. Eslab tursangiz, xursand bo'lamiz. Vaqtingizga rozi bo'lib qo'ying. Salomat bo'lasiz.